Abdullah Fatxiddinov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Anfal surasi 72-chi oyati tafsirini aytib bersangiz, ochiqroq yondashib, islom mohiyat va talqin ko'rsatuvida juda qisqa bo'ldi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam kofirlar bilan ahdnomalari qanday bo'lgan? Debdilar. Bu masala biroz uzunroq masala edi. Mavzuni sal qisqartirdik. Keyin ko'p gaplarimizni 1 soat, 1 soat 12 minut, 15 minut bo'lib ketyapti ko'rsatuv. Oxirgi ko'rsatimiz 1 soat 35 minut bo'lib ketdi. Bilmaymiz endi buni qo'yishadimi yo'qmi. Televideniyada bunaqa 1 soatlik ko'rsatuv qo'yishmas ekan odatda. Biziki ya'ni o'tyapti, qo'yishyapti ya'ni. Odamlar qabul qilyapti. O'sha ko'rsatuv qo'yilsa, reyting oshyapti ko'rsatuvini. Ko'pchilik ko'ryapti ya'ni. Batafsilroq to'xtagan joylarimizni ham ba'zan olishga majbur bo'lyapmiz xulosani berishlik uchun. Endi niyatlarimiz bor, televideniyada ham jonli muloqotlar qilishni taklifini qilib kelyapmiz. Duo qilib turinglar, Alloh taolo nasib qilsa, bularni ham bu kunlarga ham kelarmiz inshaalloh. O'sha Anfal surasining 72-chi oyatida, ya'ni qo'llariga qurol olgan birodarlar u Suriyada Idlibda o'tirishibdi ba'zilari hozir. Jihod maydonlariga chaqiryapkanda odamlarni aytishyaptiki, Alloh taolo Qur'onda musulmonlar boshqa musulmonlardan yordam so'rasa, ularga yordam berish musulmonlarga vojib degan deyshyapti. Hozir shuni oyatni o'qiylik o'zini. Anfal surasi o'sha jihodlar to'g'risida islom ummatining jihoddan tushgan narsalarning taqsimi to'g'risidagi gaplar haqida ketadi. Ba'zi ulamolar Anfalni tavba bilan bitta deyshadi. Anfaldan keyin tavba surasi boshlanadi, bismillahsiz boshlanadi. Nimaga? Chunki Anfalni davomi deganlar ham bor. O'shaning uchun oyat kalima yuqoridan keladi va bir joyga mana oyatning oxirrog'ida Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va in istansurukum fid-dini fa'alaykumun nasr" deydi. Oyat qarang. Yuqorida innallazina amanu va hajaru va jahadu bi amwalihim va anfusihim fi sabilillahi wallazina awaw va nasaru ulaika ba'duhum awliya'u ba'd. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا هجرت qilganlar Alloh yo'lida ya'ni jihad qilganlar haqida oyatlar kelib mana bu joyni olib gapirishyapti birodarlar qo'llariga qurol olganlar orqalariga saf terib olganlar maskalarini kiyib olishgan bir kishi birodarimiz gapiryaptilar aytayaptilarki ey birodarlar jihadga kelinglar va davomida Alloh taolo aytgan va in istansurukum fid-dini agar sizlardan din yo'lida yordam so'ralsa, yordam so'rashsa, fa alaykumun nasr sizlarning zimmanglarga, bo'yningizlarga ularga yordam berish vojibi tushadi deyapti. Oyat. Qarasangiz oyatdan dalil keltiryapti. Qarasangiz ular jihodda, ya'ni o'zlari jihod deb nomlayapti-yu. U jihodmi, jihod emasmi hali? U dushman tanlab olganlari kim ular? Ular hali aniq emas, lekin o'tirib menga yordam berishing kerak. Nimaga desangiz, va in istansurukum fid-dini fa alaykumun nasr. Zimmanglarga yordam berish tushadi degan oyat turibdi 72 Anfal deyapti. Lekin oyati davomini o'qisangiz nima? Illa ala qaumin baynakum va baynahum mithaq dedi. Illa istisno bo'ladi. Istisno illa kalimasi o'zidan oldingi buyruqni kesadi. Oldin falon ishni qiling desa, illa kelsa keyingisi qilmang bo'ladi. La ilaha hech qanday iloh yo'q, illa Alloh bor. Faqat magar ham Alloh bor degani. Tepadagi la ni kesadi. Tepada va in istansurukum fid-dini agar sizlardan din yo'lida yordam so'ralsa, fa alaykumun nasr sizlarga yordam vojib bo'ladi deb illa kelsa qachon vojib bo'lmaydi. Bu yog'ini o'qishmayapti.
Davomida Alloh taolo illa deyapti. Illoni o'qimasak bo'lmaydiki, la ilaha desak bo'ladimi? Iymon keltirgan bo'lamizmi? Oyatni o'qiganda illosi bo'lsa, o'qimasdan uni ma'no aytish mumkin emas mutlaqo. Ulamolar buni mutlaqo qaytaradi. Illoda to'xtashlik vaqfni ham makruh deydi ba'zilar. Qo'shib o'qish kerak buni. Illodan keyin gapni qarang. Alloh taolay aytayaptiki, illa ala qaumin. Lekin bir jamoatga qarshi musulmon jamoaga yordam berib bo'lmaydi degan. Bir qavmga qarshi yordam bera olmaysiz. U qavm kim desa, baynakum va baynahum mithaq. Siz musulmonlar bilan o'sha qavmning o'rtasida misoq bor, shartnoma bor, diplomatik aloqa bor, o'rtada imzo bor degan. Wallohu bima ta'maluna basir. Alloh taolo qilib turgan ishlarni ko'rib turuvchi zot. Farazan deylik, ularga yordam beradigan bo'lsak, kimga qarshi yordam beramiz? Suriyaning davlatiga qarshi yordam berishimiz kerakmi bularga? Savol. Ha deydi ular, ha, Suriya undog'idi. Nimaga Suriya davlatini nimaga Alaviy, ular kofir deyishga urinishyapti? O'sha misoqni imzodan tushirish uchun. O'rtada shartnoma bor birodarlar. Shartnomani butun dunyo musulmonlari tuzgan buni. 3-4 ta odam jamoat tuzib, jihod va katiba deb nom qo'yib olib, o'zlaricha biz jihod qilyapmiz deb, butun boshli davlatning chegaralarini buzib kirib va sizga aytsaki, bizga yordam beringlar Alloh uchun desa, oyatning davomini o'qing deymiz biz. Oyatning davomida illa ala qaumin baynakum va baynahum mithaq. O'rtada shartnoma bor odamlarga, o'rtada shartnoma bor qavmlarga qarshi yordam berib bo'lmaydi. Unday bo'lsa dushmanlik tugamaydi birodarlar. Undan keyin 4-tasi yana jamoat tuzadi, menga yordam berishinglar kerak deydi, boshqa bitta davlatga hujum qiladi. O'rtada shartnoma turibdi. O'sha 3-chi seriyada telefon qilgan bola aytayaptiki, aytdim shuni. O'rtada shartnoma bor. Qanaqasiga shartnomani buzyapsizlar sizlar? Musulmonlar o'rtasida shartnoma bor. Nimaga buzyapsizlar desak, ular kofirku, shartnomaga qarab o'tiramizmi deyapti. Ha, qarab o'tirasiz dedim. Dalili bor buni, qarab o'tirishga dalil bor. Qayerda dalil? Hudaybiyada. Abu Jandal hodisasi yuqorida aytdik, avvalam aytganmiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallam 10 ta banddan iborat shartnomani Hudaybiyada mushriklar bilan imzolaganlar. O'sha shartlarning ichida bittasi, agar mushriklardan kimdir musulmon bo'lib musulmonlarga qochib kelsa, musulmonlar uni ushlab mushriklarga qaytib berishadi. Musulmonlardan kimdir kofir bo'lib ularga ketsa, ular qaytib bermaydi. Shartni qarang. Bu shartga imzoni qo'ygan zahotlari Abu Jandal zanjirlarni sudrab kelib qoladi. Suhayl ibn Amrning o'g'li. Suhayl ibn Amr radhiyallohu anhu musulmon bo'lmasdan oldin shartnomada payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan bu narsaga imzolashdi. Imzo qo'ygan zahoti Abu Jandal yetib keldi. Suhayl aytdiki, endi shartnomaga amal qilishni Abu Jandaldan boshlaymiz dedi. Ya'ni musulmon bo'lib qochib keldi, shartnomada qaytib yetish kerak. Shunda Abu Jandal, "Ey musulmonlar, men azobdan, zulmdan qochib keldim. Men musulmon bo'ldim. Asrab qolinglar" deganda payg'ambar alayhisalom, "Ey Abu Jandal, sabr qil" dedilar. "Men shartnomaga imzo chekdim. Shartnomani buza olmayman" dedilar. "Shartnomani buza olmayman" dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shartnomani buzmayman deyaptilar. Ey svarchik, sen nimaga buzyapsan dedim. 3-chi svarchikka bu. Bu maliyar menimcha. Svarchik u oldingiz, bunisi maliyar. Nimaga buzyapsan desam, yo menga deydi, falonchi aytgan, fistonchi aytgan deydi. Bu falonchi pistonchisi kim tanimaydi, hech kim tanimaydi uni. O'shani fatvosi bilan ketyapti. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hudaybiyada mushriklar bilan misoq tuzdilar. Bu misoqqa qarshi hech kim hech narsa qilmagan. Hech kim hech qachon buzmagan, buzishga uringanlarni payg'ambar alayhi salatu vasallam to'xtatganlar. Hazrat Umar aytganlar, "Ey Allohning rasuli, haqmiz biz.
Nimaga bularga ergashamiz? Yo'q, menga Alloh buyurdi deganlar. Va Alloh taolo mana shu misoqqa amal qilgani uchun islom ummatiga 13 yil mobaynida islomga kirganlardan ko'ra ming chandon ortiq musulmonlarni islomga kirishiga sabab bo'lgan. Sulhni orqasidan islom ochilib ketgan. Alloh taolo inna fatahna laka fatham mubina oyatini sura nozil qilgan. Sizga ochiq oydin nusrat berdik, fath berdik degan oyatni. Islomga biz birodarlar ilmiy asosda amal qilishimiz kerak. BBC o'zbek aytibdi, o'rtada urush bo'lyapti-ku, sulh qoladimi deyapti. Biz sulhni buzmasligimiz kerak urush bo'lgan taqdirda ham. Musulmonlar. BBC o'zbek Rokofellerning nabirasi. Siz bu nomni qo'yib olib, bu shariatga aralashmang. Bu ishni buzganlar o'sha buzgan ishiga tavba qilmasdan davom ettirishyapti hozir. Urush bo'lyapti-ku endi deyishyapti. Yo'q. Sizlar tavba qilishinglar kerak. Bu shartnomani buzgansizlar. Anfal surasining davomida illa ala qaumin baynakum va baynahum mitaq. Bu oyatni nima qilamiz unda? Nima qilamiz? Bu oyatga amal qilmaymizmi endi? To'xtadim endi. Faqat yordam ber desa, qo'liga qurol olgan bo'lsa, maska taqib soqol qo'ygan bo'lsa bo'ldimi? Ushularga yordam berishimiz vojib bo'lib qolaveradimi? Ular kim ular? Islom ummatining liderlarimi bular? Biz eyvalloh aytamiz birodarlar, jihad ulug' ish, shahidlik ulug' maqom. Bu ish albatta islom ummatining orzusi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam har bir musulmonning jihad qilishligi, har bir musulmonning shahidlikni orzu qilishligini targ'ib qilganlar. Astoydil so'ranglar shahidlikni deganlar. Uyda yotgan joyingizda Alloh nasib qiladi shahidlikni. Astoydil niyatingiz xolis bo'lsa, gap yo'q bunga. Lekin birodarlar, shahidlik shariatga muvofiq bo'lish kerak. Shahidlik shariatga muvofiq bo'lish kerak. Shariat qonun qoidasiga muvofiq bo'lmasa, o'zini o'zi shahidman degani bilan shahid bo'lmaydi. Niyatni o'zi kifoya emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda i'malu fasayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun deganlar. I'malu amal qilinglar. Alloh amalinglarni ko'rib turibdi. Alloh ko'rib turgani nima u? Oyati karimaga muvofiq bo'lish kerak. Va rasuluhu ko'rib turibdi. Allohning rasuligining sunnatiga ham amal qilgan bo'lishimiz kerak. Val mu'minun birodarlar. Mu'minlar ham ko'rib turibdi amallaringizni. Shariatga muvofiq bo'lmasa, niyatingiz sizni qutqarmaydi. Yaxshi niyat bilan aroq ichsa bo'lmaydi, ya'ni. Yaxshi niyatga ko'ra aroq ham ichmaslik kerak. Chiroyli niyat bilan cherkovga kirib, Iso Allohning o'g'li demaslik kerak. Shariatga muvofiq bo'lish kerak amal. Va mu'minlarning haqqini toftamaslik kerak. O'zi malyar, o'zi suvarchik islom ummatining jihod haqidagi gaplarini gapirib, kelinglar jihod qilamiz deyishga mutlaqo haqqi yo'q. Haqqi yo'q bunga birodarlar. Bu hazil gap emas bu. Bu gapni islom ummatining ulamolari, bu gapni islom ummatining peshvolari fatvo beradi, aytadi. Rusiya Afg'onistonga kirib kelganda butun dunyo ulamolari jihodni e'lon qilishgan. Gap yo'q, jihod bo'lgan o'shanda. SSRga qarshi turgan mujohidlarimiz. Lekin Suriyaga biz musulmonlar borib urushishimiz kerakmi? Suriya musulmon xalqlari. Musulmonlar Suriyadagi musulmon aholini, oilani uyiga bostirib, uni chiqarib olib, uyiga kirib olishdi. Ha, jihod bu. Ha, bu g'animat deb. Qayerda borga bu gap, birodarlar? Qayerda bor? Oyatni ko'ryapsiz. Va in istansurukum fa alaykumun nasr deb to'xtatyapti. Oyatni davomida illa ala qaumin baynakum va baynahum mithaq. Illodan keyingini o'qishimiz kerak-ku. Illodan keyinni o'qimasak la ilaha bilan iymon sobit bo'lmaydi. Illalloh kerak, illodan keyin eshitishimiz kerak uni. Mana bu
mavzu edi, biroz qisqaroq bo'lgan ekan. Mana hozir buni sal batafsilroq to'xtaldik. Endi birodarlar, u misoq to'g'risida, ahdlashuv, va'dalashuv, unga xiyonat qilish to'g'risida bir qancha sahih hadislar bor. Ahdlashuvni buzgan odam jannatning hidini hidamaydi degan hadis bor. Hadislar bor. Bularni ham gapirgan edik, sig'mani olib tashadik. Ahdlashuvni o'ziga qancha vaqt ajratsa bo'ladi? Ahd birod, ahdnoma, bu ahdnoma birodarlar. Butun dunyo musulmonlari quldorlikni to'xtatilganiga imzo chekkan. Hozir quldorlik yo'q. Bir ozod odamni ushlab qul qilib bo'lmaydi. Bir ayolni ushlab cho'ri qilib bo'lmaydi. Nima bo'lishdan qat'iy nazar. Bu shartnomalarni buzib borib bitta qishloqni bosib olishib, ayollarini cho'ri qilib olishib, bozor qilishib sotishdi. Cho'ri deb sotishdi. Qizlarni, ayollarni. Yana bu jihod nomi bilan. Islom simmatida, islom ko'rinishida qo'llariga qurol olib butun dunyoga rolik qilib tarqatishdi. Bundan nima maqsad ko'zlangan? Ya'ni siyonist tashkilotlari dinimizni bizdan yaxshi bilishligini ko'ring bu yerda. Ular bilib turib bu ishlarni qilishyapti. Shu ishlarni qo'zg'atib butun dunyoga message, xabar jo'natishyapti. Butun dunyoga xabar jo'natishyapti. Nima? Islom mana shunaqangi din. Ko'zingizni ochinglar, mabodo musulmon bo'lsanglar, xotin bola chaqaringlar, nima shunaqa musulmonchiligini qabul qilsanglar, biz shunaqa qotillarmiz biz. Biz shunaqa zolim xalqmiz. Birovning ayollarini ushlab cho'ri qilishlik bizda bor. Dalilimiz falon piston degan message bu. Islomdan sovutish. Yaponiyalik jurnalistni boshini olib butun dunyoga ko'rsatishyapti. Shuni islom deb qabul qilayotganlar bor. Orqasida bu o'yin bo'lishlik ehtimoli juda ko'p. O'tgan safar aytdik biz. Makkayning telefoniga kirishgan, u joyda o'sha hodisalar rolik qilib tarqatilgan studiyada. O'sha rolik orqali butun Suriya, Iroq bombardimonga uchradi. Musulmonlar zarar ko'rdi. Bu xunuk birodarlar. Islom bunday demas. Islom bunday demas. Ko'rgan zahoti kofir buni o'ldir deydigan demas. Quddusni fath qilinganda birinchi fath Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'zlari borganlar Quddusning cherkovlarini, o'sha Quddusning ichida 200 ga yaqin ma'bad bor. Quddus alohida bir Masjidul Aqso alohida bo'lgan. O'sha joyda hamma nasroniylarga tegishli ma'batlarni ko'z oyoqda yurib ziyorat qilganlar, ya'ni ziyorat savob ma'nosida emas, aylanganlar. Cherkov rohiblari o'zlari aylantirishgan. Birortasiga tegmaganlar. Kalitlarni qo'llariga berib ibodatingni qilaver deganlar. Asr namozini o'qib cherkovni hovlisida qog'ozga yozib berganlar, qog'ozgami, o'sha u paytda qog'oz yo'q, bir taxta kachkanmi, nimadir yozib berganlar. Bu joyda Umar falon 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 sanada namoz o'qidi, bundan keyin birorta musulmonga bu joyda namoz o'qish joiz emas deb yozib rohibni qo'liga berganlar. Buni olib qo'y, kelajakda birorta musulmon kelib seni ibodatingga xalaqit qilmasin. Umar o'qigan joyda asr o'qiyman deb deganlar. Umardan yaxshi biladimi shular dinni? Maqsadli birodarlar. Bunga ergashayotgan bechora svarchiklarimiz, bechora maliyarlarimiz qurbon bo'layapti, boshqa gap yo'q. Bir xil qolipli odamlari. Ularga shu tushuntirib qo'yilgan. Faqat jihod qilishimiz kerak, faqat odam o'ldirishimiz kerak tushuncha. Jihod odam o'ldirish emas. Buni tushunish uchun birodarlar sof buloqdan suv ichish kerak. Sof ilmni o'zidan o'rganishimiz kerak. وانتشت روحي